Assalomu alaykum obunachilar. Men kecha bu misolni kanalimga tashladim. Bu misol milliy sertifikatga tushishi mumkin bo'lgan 3-misol hisoblanadi. 3 va 4-misollar masala hisoblanadi. Masalani yechishda diqqatlik va tasavvur juda muhim rol o'ynaydi. Bizda 3-misolda aytyapti. Bir ar yerni Nodir 60 soatda, Anvar va Nodir 40 soatda, Nodir va Jahongir 50 soatda haydaydi. Uchalasi birgalikda necha soatda haydaydi deyapti. Bizda hozir bir ar yerni bizga shunchaki umumiy hammasi bitta maydon, bir xil maydonni haydaganini bildirish uchun beryapti. Bu narsa umuman bizning yechimimizga aloqador emas, muhim ahamiyatga ham ega emas. Buni qiymati shuning uchun bizda Nodirda ne harfi belgilab, Nodirda vaqtni teskari yozyapmiz. Biz hozir mana bu vaqtni teskari yozyapmiz. Oxirida buni yana teskari qilishni unutmaslik kerak. Bo'lmasa xato javob chiqib qoladi, teskari javob chiqib qoladi. Biz hozir vaqtni 1/60 ko'rinishida yozdik. Nodir 1/60 deb biz 60 soatni nazarda tutyapmiz. Anvar va Nodir 1/60 necha? 40 soatda. 40 soatda. Nodir va Jahongir 50 soatda. Nodir va Jahongir 1/50 soatda haydaydi. 3 noma'lumlik sistema. Buni yechamiz. Bizda en ma'lum enni olib boramiz, mana bu enning o'rniga borib qo'yamiz. Shunda a kelib chiqadi. A plus 1/60 tenglik 1/40. Mana bu enni o'rniga borib qo'ydim. En 1/60 edi, 1/60 da enni o'rniga borib qo'ydimda, enni narig'ini ishlaymiz. A tenglik 1/40. Buni bu tarafga tenglikni bu tarafiga o'tkazaman minus qilib. Minus 1/60. A tenglik bularga umumiy maxraj 120. Bunga 3tadan, bunga 2tadan. 3 minus 2 taqsim 120. A tenglik 1/120. A'miz kelib chiqdi. Endi bizda J kerak. Enni o'rniga 1/60 da borib qo'yaman. 1/60 plus J tenglik 1/50. 1/60 tenglikni narig'iga o'tkazsam, J tenglik 1/50 minus 1/60. Bularga umumiy maxraj 300. Bunga 6tadan, bunga 5tadan beramiz. J tenglik 1/300 bo'ladi. Mana. Bizda biz enni topdik, A'ni topdik, J'ni topdik. Endi bizda uchalasi birgalikda necha soatda haydaydi deyotgan uchun bularni qo'shib chiqamiz. Hammasini qo'shib chiqamiz. N plus A plus J tenglik 1/60 plus 1/120 plus
1 taqsim 300. N'ni o'rniga, n'ni o'rniga 1 taqsim 60 da, a'ni o'rniga 1 taqsim 20 ni, 120 ni, j'ni o'rniga 1 taqsim 300 ni olib qo'ydim. Endi hisoblaymiz. N plus a plus j, bularga hammasiga maxraj 600, bunga 10 tadan, bunga 5 tadan, bunga 2 tadan bersak, bularni jami qo'shib chiqsak, 17 chiqadi. Birdan yozib ketay. 17 taqsim 600 bizda javob bo'lib qolyapti. Lekin biz buni javob deyishga shoshilmaylik, chunki biz bu yerda soatda 1 taqsimli ko'rinishda yozganimiz uchun mana javobni ham teskari shaklga aylantirishimiz shart. Bo'lmasam javob teskari shaklda kelib qoladi, chiqib qoladi. N plus a plus j, buni teskari qilsak 600 taqsim 17 bo'ladi. Ana qaysi javob? C javob. O'rganib qo'ying, zarar qilmaydi.